بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على حبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قدرلي İmandaş, ahli İslam, Müslüman biraderler, kadirli ham yurtlar, milletdaşlar, bütün yeryüzüge tarqalıp, özünün rızkını Allah Subhanahu ve Taala kadarıge yozgan joylaridan izlep yürgen musafirler, barçaylarga kirip geligen Recep ayımız mübarek, hayırlı, barakatlı bulsun. Hak Subhanahu ve Taala kiliyetken Ramazon oyining yaqinlashib kelayotganini ham barchalarimizga g'animat bilishimizni Xudoy taolo o'zi nasib qilsin. Ba'zi mulohazalar bo'yicha bugun ikkita jonli muloqot qilgan edim kunduzi. Hozir o'sha qilgan mulohazalarimizning natijasi o'laroq bo'lgan hodisalarning xulosasiga biroz to'xtalib o'tmoqchiman. Ma'lumki, Haq subhanahu va taolo Nisa surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Wa idza ja'ahum amrun minal amni awil khawfi ada'u bih wa law radduhu ila ar-rasuli wa ila ulil amri minhum la'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu deydi. Ya'ni mana bu oyati karima musulmon shaxsiyatining hosil bo'lgan hodisalar, voqealar to'g'risida eshitgan zahoti tarqatib eshitgan zahoti o'zidan o'zi xulosa chiqarib yuravermasligiga dalolat qiladi. Alloh taolo aytayaptiki, agar bir ish kelsa musulmonlar uchun xavflik tomoni yoki amniyat, omonlik tomoni ehtimoli bo'lgan bir ish voqea bo'lsa, valav radduhu ilar rasul, rasulga olib kelsalar bo'lardi, uni tarqatib yubormasdan. Ada'u bihdan murod tarqatishardi, bir-birlariga mishmish qilib gapirishardi, mundoq bo'ldi, bundoq bo'ldi, manaqa ekan, asli bunaqa ekan qilib bir gapning xulosasi, oqibatini surishtirmay, asl tag zamiriga yetib bormasdan turib bir narsani hukmini chiqarvormaslikka bu oyat dalil. Agar rasulga olib kelganlari deydi, rasul yo'q, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam dunyodan o'tdilar, baqo olamiga ko'chdilar. Unday holatda nima qilamiz desa, Alloh taolo va ila ulil amri minhum deyapti. Ya'ni o'zlaridan bo'lgan ulul amrlarga olib kelganlarida edi. Ibn Abbos radhiyallohu anhuma, Ibn Abbos radhiyallohu anhuma bu oyati karimani ilm ahllariga degan ta'vilini aytganlar. Ya'ni ilm ahllariga olib borganlarida edi shu masalaning yechimini nima bo'lardi? La'alimahu alladhina yastanbitunahu minhu. Ishning istinbotini chiqarib ilm bilan baho beradigan ulamolar masalaga ummat uchun foydali tomonini aytib berishardi deydi. Mavzuning hammamiz yaxshi bilib tushunib turibmiz. Mavzuga aloqador bo'lgan insonlarning holati, kayfiyati, vaziyatini noma'lum shaklda bitta screenshotni kesilgani bilan hukm chiqarib olib, bundan har kim fursatdan foydalanib o'zicha provokatorlik qilib, eskitdan adovati bor, eskitdan g'arazi bor odamlarga o'zining zahrini, nafratini sochib olishga ulgurdi. Lekin ilm hurmat qiladigan odamlar, iymoni sof, samimiy bo'lgan musulmon birodarlarimiz, sizlarga tashakkur. Islom ummatining madaniyati, axloqini bir muncha ko'rsatdinglar. Haq subhanahu va taoloning sizi bizlarga payg'ambar alayhissalotu vassalomning muhabbati orqali iymonimizni va rasululloh sollallohu alayhi vasallamning o'rgatgan odoblari bilan axloqimizni bezashimiz albatta bizga dunyo oxiratda manfaat keltiradi. Men avvalgi suhbatimda ham aytdim, mabodo o'sha noma'qul gapni yozib olgan odam bitta bas o'zi, u nima ma'noda yozib ordi, uni oqlashlikka hech qanday sabab yo'q, xato qildi, bir narsasini tushuntirmoqchi bo'lib turgan bo'lsa, o'sha tushuntiraman degan narsasini umuman noto'g'ri tashbih
istiara metafora bilan noto'g'ri tomonga olib borib qo'ydi va natijada juda katta rezonansga sabab bo'ldi. Ya'ni odamlar unga qarshi alohida ateist dahriylarni Maşallah üzülüp qalayıbdı. Xullas bunga o'xshagan provokatorlik ishlarini amalga oshirayotgan ijtimoiy tarmoqlarda alohida o'tirgan profillar bor. Akkauntlar bor. O'sha akkauntlardan biri xuddi shu provokatsiyani boshlab bergan. O'sha Hayot Baxtiyor o'g'li profili bilan bular oilaviy Turdiyevlar oilasi, onasi ham ijtimoiy tarmoqda o'tirib olgan, to'rttamikan 3ta o'g'li ham shu yerda o'tirib olgan, kim nima bo'lsa la'natlashib, haqorat qilib, teskarisiga olib, provokatsiya qilib, terpilalik qilib o'tirishadi. Mana shular buga o'xshagan vaziyatlarni anchadan birin qilib kelishadi. Boshqa musulmon imomlarimiz, peshvolarimiz haqida ham bunga o'xshagan provokatsiyalarni asosan shular qilishgan edi. Bularni har bittasida o'shunaqangi troll profillar shakllantirish, troll profillar orqali bunga o'xshagan ishlarni amalga oshirish, olovlatish, bo'ron qilish, katta-katta ishlarni amalga oshirib olish uchun harakat qilishadi. Shulardan bittasi shu. Bitta xotini bor odamlar, bitta xotin quli xotinni eplolmaydigan deb haqorat qilyapti musulmonlarni. Jamiyatda millionlagan odamlar bitta xotin bilan yashayapti. Hammani nimaga xotin qul deyish kerak? Provokatsiyami provokatsiya? Ana odamni Nargiza degan ayolni men hech qachon oqlaganim yo'q. Men aytayapman qaytadan islom odobiga ko'ra bir gapingizni tushuntirmoqchi bo'lib ham tashbih, masalan, misol uchun aslida maqsadim unday emas-u, masalan deb ham Rasulullohni haqorat qilib bo'lmaydi. Buni bilish kerak. Bunga vaqti kelsa o'zim munosabat bildirish kerak. Inshaalloh bildirsin. Kutamiz degan edik. Alhamdulillahi robbil alamin. U ayol munosabat bildiribdi. Azon uz buni qo'ydi. Men eshitib ko'rdim. U aytayapti, noto'g'ri tushunmovchilik bo'ldi. Men o'zimni oqlamayman, aybdorman, xato qilib qo'ydim. Barcha musulmonlardan uzr so'rayman dedi. Islom ummati uzr so'ramasdan turib bir insonning ustidan provokatsiya qilib hukm chiqarishlikka islom axloqi ruxsat bermaydi. Alloh subhanahu va taolo Hujurot surasida. Inja akum fasiqum binaba'in fatabayyanu degan. Agar fosiq bir xabar keltirsa, uni tabayyun qilinglar, tekshiringlar, aniqlashtiringlar degan. Chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam davrlarida bir qabiladan zakot olish kerak edi. Zakot yiqqani borgan odamni bir muddat kech qolganligi uchun qishloq ahllari mol-u mulklarini zakotini yig'ib haliga odamning ro'barosiga olib chiqamiz deyishganlarida haliga odam uzoqdan ko'rib bular meni jonimga qasd qilib qolsa-chi deb qo'rqib orqaga qaytib kelib Rasululloh sallallohu alayhi vasallamga ular zakotni berishdan bo'yin tovladi deb noto'g'ri xabar berib yuboradi. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam mana bu xabariga ko'ra bir sadiyga jo'natadilar, borib u qishloqdan o'sha islom ahkomlari bo'yicha zakot olishlikka borsalar, azon aytilyapti. Sahobalar azon aytilgan joyga urush qilib bo'lmasligi uni bilganligidan borsalar, odamlar kutib olyapti yaxshi, zakotni bermoqchi edi, ketib qoldi, olmadi deganlar va shundan keyin mana shu oyat nozil bo'lgan. Biz islom axloqiga ko'ra munosabat bildirishimiz kerak. U ayolning ma'lum bir joyda ishlash ishlamasligi, masalan shaxsan men kadrlar masalasini javobgar shaxs emasman. Bir odamni falon joyga ishga kiritinglar, piston joydan ishdan olib tashlanglar deyish meni vakolatimdagi narsa emas. Uni kim qaysi soha bo'yicha ishlatayotgan bo'lsa, mutaxassisligi bo'lsa, uni o'zlarining mutaxassislari bunga javobgar bo'ladi. Ishdan olishadimi, boshqa ishga qo'yishadimi, ishida davom etadimi uning ishi. Lekin muhimi biz musulmonlardan u ayol ham o'zini musulmon ekanligini e'tirof qilyapti va qilgan xatosi juda katta
bu ijtimoiy tarmoqda portlashga sabab bo'lgan izohi uchun uzr so'radi. To'g'rirog'i fonni orqasida ilm ahllari bilan gaplari gaplashgan, meni taxminim bo'yicha unga nasihat qilishgan, bu gapni nima maqsadda aytdingiz deyishgan, u maqsadini tushuntirgan, kufri gapni kufr maqsadida aytmagan. Qanday ma'noda? Ya'ni kufri gapni kufr maqsadida aytmagan degandan nima kelib chiqadi? Bizda mahkama, qozi, muftiyot, katta-katta ulamolarimiz katta bir lajnalarni tuzib, bunga o'xshagan odamlarni bo'yniga ayb qo'yish ma'nosida yo'q. Lekin u ayol kelib uzr so'rayapti. Qilgan xatosi uchun ommaning oldiga chiqib turib, men qilgan xatoyimni tan olaman, uzr bilmabman, kechirasizlar dedimi? Shar'iy nuqtai nazardan uning qilgan xatosini gapirish joiz bo'lmaydi. Xatosini xato ekanligini aytamiz. Tavba qildim, uzr deb, endi bundan keyin bunga o'xshagan narsalarga qo'l urmasa, buni musulmon axloqida qayta gapirilmaydi. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam zino bilan jazolanayotgan odamdan sachragan qonga zinokor o'zi. Zinokor, zinokorni jazolashgan paytida zinokordan qon sachraydi. Qon sachraganda Xolid ibn Valid radhiyallohu anhu bo'lsalar kerak, Allohning la'nati bo'lsin deb so'kadilar. So'kkanlarida payg'ambar alayhissalotu vasallam so'kma dedilar. Bu tavba qildi dedilar. Buning tavbasini agar ummatning barchasiga bo'lib bersa yetardi dedilar. Sen tavba qilgan odamni tavbasiga chaynama, ya'ni tavbasini sen qabul qiladigan emassan. Alloh taologa tavba qildi degan ma'noni gapirganlar. Biz uning qalbidagi samimiymi tavbasi yoki til uchida aytib qo'ydimi? Biz bilmaymiz. Unga mas'ul ham emasmiz. Uni shunaqa holatga keltirishlikda tili bilan gapirayotgan gapini o'ziga qabul qilamiz. Endi e'tibor beringlar, bittasi Amerikadan chiqib olib, uni o'ldirish kerak deyapti. Mana trollar bor, Abu Mabu qilib yozib olganlar. Bildirmasdan borib o'ldirib ketish kerak deyapti. Mana bular barchasi islom ummatining ichida turgan dushmanlar. Bizni tilimizdan gapirib yurgan dushmanlar. Bularning bu qilayotgan provokatsiyalari islom ummatini yomon otlik qilishlik uchun urinish. Bundan boshqa narsa emas. Shuning uchun ularga uchmaslik kerak. Bir provokatsiyaning usullaridan birini bir ziyoli do'stim aytgan ediki, misol uchun sen yapon xalqini, butun boshli yapon xalqini musulmon bo'lmasligi uchun, islomni qabul qilmasligi uchun nima qila olasan dedi. Desam, men bilmayman nima qila olishni. Desam, aytdiki, yapon jurnalistini qo'lga olasan, ommaning oldida YouTube'ga yozib qo'yib, ya'ni ekranga yozib olasan-da, ommaning oldida uning bo'ynidan kallasini uzib tashlaysan, kesasan, so'yasan, qonini chiqarib. Mana biz musulmonlar shunaqamiz deb YouTube'ga qo'yib olasan, butun hamma xalq ko'rsin uchun. Shunda yapon xalqi musulmon bo'lmaydi. Musulmonlarni ko'rsa, mana shu musulmonlar deydi, islom haqida nafrat uyg'onadi. Mana shuni otini provokatsiya deyiladi. Islom uchun qilyapmiz, Allohu akbar deb qiladi, lekin uning natijasida butun boshli xalqni yomonotlik qilish, butun islom ummatini qonxo'r qilib ko'rsatishga urinish bor xolos. Qisqaroq gapirmoqchiman, ko'p anaqa yo'q, chunki xulosa chiqdi. Uzr so'radi u odam, kechirim so'radi. Uning kechirimini biz musulmonlar zohiran qabul qilamiz, faqat bundan keyin bunga o'xshagan ishlar amalga oshmasa. Inshaalloh bu ayol tavbasiga tayangan, zohiridan ko'rinib turibdi. Uning qalbida nima borligi, biz uni qalbini yorib kirishlikka buyurilmaganmiz. Nabiy sallallohu alayhi vasallam Usama ibn Zayd radhiyallohu anhu ga xuddi shunday deganlar. La ilaha illalloh dedi, lekin chopib o'ldirdim. Maqsadi qutulib olish edi deganda payg'ambar alayhi salatu vasallam sen uni qalbini yorib ko'rganmiding deganlar. Nimaga la ilaha illalloh degan odamni o'ldirding deganlar. Usamaga shu gapni gapiraverganlarki, Usama ibn Zayd aytganlarki, shu kungacha musulmon bo'lmasdan endi musulmon bo'lsam deb orzu qilib qoldim deganlar. Islom zohir din. Zohiriga qarab qabul qilamiz. Uni endi axloqi, iymoni, saviyasi sof bo'lgan musulmon birodarlarimiz shariat nuqtai nazaridan keltirayotgan dalillarim shaxsiy tushunchalarim emas. Qur'on oyati, hadisi sharif, ijmoiy ummatning dalolatiga ko'ra endi ijtimoiy tarmoqlarda shu ayolning qilgan ishini gapirish to'g'ri bo'lmaydi. Nimaga? Chunki u tavba qildi.
yana qaytadan kavlashlik uni düşman qo'liga o'tib ketishi, reaksiyasi noto'g'ri bo'lib ketishligi yoki attaibu minaz zambi kamalla zambalahu degan hadis sharif bor. Kim gunohidan tavba qilsa, gunoh qilmagandek. Inshaalloh moddiy qan kimgadir zarar yetgani yo'q. Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga nisbatan noma'qul gapni gapirib qo'ydi. Ulamolarimiz unga tavsiya vasiyatlar qilishdi. Salovat aytsin, istig'for aytsin. Shu bilan inshaalloh o'zining hayotini to'g'rilasin. Lekin bizni endi vazifamiz, biz nima gapimizni eshitganlar, eshitmaganlarga birodarlar yetkazinglar. Shar'iy nuqtai nazardan, shariat asosi, oyat hadislarning ma'notiga ko'ra, dalolatiga ko'ra endi bu mavzuni to'xtatish kerak. Ko'tarmaslik kerak, gunohkor bo'ladi odam. O'chgan fitnani, to'xtagan fitnani yana qo'zg'agan bo'ladi. Kim qo'zg'asa Allohning la'nati bo'lsin degan payg'ambar alayhi salatu vasallamning tahdidlariga tushib qolish ehtimoli bor. Haq subhanahu va taolo barchalarimizni qalbimizdagi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muhabbatini muborak qilsin. U zoti sharifning sunnatlariga muvofiq hayot kechirib borishimizni, oxiratda u zotning bayroqlari ostida, u zotning qo'llaridan Kavsar suvidan qonib ichishimizni Haq subhanahu va taolo o'zi barchamizga nasib qilsin. Mavzu cho'zmaymiz. Savol-javob mavzularga inshaalloh yana boshqa bir mavzularda o'tamiz. Biz o'sha boshida aytgan munosabatimizda davom etyapmiz. Uzr so'rasin dedik, uzr so'radi alhamdulillahi robbil alamin. Faqat endi provokatorlarga, u hayot baxtiyor o'g'liga o'xshagan oilaviy Facebookga o'tirib olib provokatsiya qilayotganlarning gapiga uchmaslik kerak. Unga boshqa munosabatlarimizda endi boshqa savobliroq ishlarga harakat qilishimiz kerak. Bir birodarimiz borlar, Abdulhakim Qori degan ustozlarimizdan. Shu kishi ajoyib taklif aytdi. Shu taklifni hozir aytib ketay. Rasmiy doiralarga yaqin odamlar bo'lsa, O'zbekistonda o'tgan yili Qur'on musobaqasi davlat miqyosida o'tkazildi. Endi inshaalloh taolo payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning siyratlarini bir kun belgilab yoki bir fasl belgilab, o'sha siyratni mamlakat miqyosida o'tkazsak yaxshi bo'lardi. Ya'ni payg'ambar alayhissalotu vasallamning siyratlarini o'rganadigan, u zoti sharifning axloqlarini o'rganadigan bir oy qilinsa. Xuddi mavlud oylari, mavlid oylari butun dunyoda shunga o'xshagan vaziyatlarda qilinadi. O'sha ishlarni inshaalloh qilinsa, tashabbus bu ham Alloh nasib qilsa, shunaqa narsalar sababli islom ummati yana ham manfaatliroq, yana ham foydaliroq bir ishlarni amalga oshirib qolamiz. Alloh nasib qilsa, mana shu narsalarni biz imkon qadar bilgan taniganlarimizga tarqataylik birodarlar. Bu suhbatlarimizni ham tarqatinglar, yetib borsin, odamlar o'qisin, o'rgansin. O'sha payg'ambar sallallohu alayhi va sallamning siyratlarini jamiyat miqyosida, katta davlat miqyosida o'tkazishlikni taklif qilib qolamiz. Bana har xil bema'ni behuda so'zni yozgandan ko'ra kommentlarda salovat yozing. Payg'ambar alayhi salatu vasallamga bitta salovat aytganga Nabiy sallallohu alayhi vasallam 10 ta salovat va'da qilganlar, Alloh taolo 10 ta salovat qaytaradi. Bu narsalarni qilaylik, provokatorlardan ehtiyot bo'laylik. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastagfiruk va natubu ilayk va akhiru da'wana أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته